Assalomu alaykum hammaga. Mana bunaqa chiroyli hozir Dmitrovga keldik. Chiroyli joylar qilib qo'yibdi. Hozir bir boshdan ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu yerda qanaqadir muzdan yasab qo'yilgan. Bu bo'yicha bormi, basharasini uncha ko'p qarab bo'lmaydi. Hozir bitta ko'rsataman. Mana bitta ya debdi yurakcha. Ya'ni ya Dmitrov demoqchi bo'layapti-da. Mana shunaqa qilib hozir aylantirib ko'rsatib chiqaman. Maniga ham nimadir yozib qo'yibdi. Ujem roditeli все одной буквы 100 kg. Понимаешь, это могут получить неприятный травм. Yiqil tushmasin kim nimalar debdi-da. Mana shunaqa. Mana bitga ham kim nima qanaqadir bu boboycha. Mana o'rtalarida suvlar bular bir paytlar. Mana yoqqa ham o'taraplarga bittiyim kim nimalar bor. Mana bu yerga kim qanaqa saroy qurib qo'yganmi bilmadim endi. Ichiga kirsak bo'lsa kerak chunki hamma kirib ko'ribdi. Mamaylarni sindirib tashabdi. Mana bunaqa narsalar qilib qo'yibdi. Shuncha paytdan beri ko'rmagan ekanman. Hozir ko'ryapman. Shuni bir ko'rsatib qo'yay dedim. Kimgadir oqsa bo'lsa mamayda teshikcha bor ekan. Bo'ladi. Ketin. Mana bitta zina ham bor ekan tepaga chiqishga. Mana bitta aylanib o'tayekansiz. Bilmayman endi nima haqda nima qilgan. Mana bu yerga bitta teshikcha qo'yib qo'ydim. Mana bu taraf ko'rinar ekan. Mana bitta taxminan qarishim qo'yib ko'ray. 20 santimetrcha bor ekan. Men qarishim 23 chiqadi. Bilmam shu 23-24 ana shunday ekanda. Mana bitta bu yer toyadigan joy ekan. Mana bitta zinadan chiqib mana bitta qo'yib toy bor ekansiz. Ketdingiz anaqa. Borib ana yerga qanaqadir bo'shmoqcha narsa qo'yib qo'ygan. O'shanga borib urilasiz. Mana shunaqa qishda o'yinchoqlarim qilib qo'ygan. Okay. Shunaqa joy ekan. Mana bittilim. Mana bu bo'shmoqcha narsa bo'lsa kerak, shu uchib kelib o'rgan paytda yo'q o'tib ketmaydi. Lekin u tarafga tegsa, mazasi qochar ekan. Mana bitta bobaychalar qo'yib qo'yibdi. O'sha bobaychalarni ham olib ko'rsatamiz hozir. Buni basharasidan ko'p bilinmas ekan. O'tiribdi skameykalarda. Skameykani tagiga olib kelib o'rnatib qo'yganga o'xshaydi bular qayerdan bo'lsa ham tagiga taxtachalar qo'yib qo'yibdi. O tarafta ham bor ekan, hozir ko'ramiz. Mana betlardan bemalol qo'ysa bo'lar ekan. Masalan, mazza qilib o'ynayapti. Shu menimcha kimgadir qiziq bo'lsa deb qo'yib qo'ydim. Qo'yib qo'yapman, biz olyapman hozir, xudo xolasa qo'yamiz YouTube'ga. Mana bitta o'zi sindirishibdi mana buni. Mana bitta nimadir ishlab turibdi ikkita boboy bilan bo'lmay. Bilmadim nima. Adres aytmoqchiman, Dmitrov buyur. Kim agar lobni shu tarafga kelgan bo'lsa, Moskovsk oblast, Dmitrov rayoni. O'sha stansiya oldida hozir Fimesga kelyapdik, mana bitga chek olishga, voy, talon olishga. Mana buyurman bunaqa. Joy просто вчера здесь хвал да уже ирге пропой дедам анча болды озы қолымга камера алмаганымга телефон да алмаганымга ана берде ям икта тепнемача турупта көзе чагым билмадым мана бу қанақадыр куш куш болса керек онча яхшы көрүнмөсө экен камерада. Xullas mana bular qanaqa olib kelgan, qanday ko'targan men bilmadim to'g'risi. Mana xullas shu. Mana bu yerda bir choynakmi, bir nima turadi. Yoki choynak emasmi bilmadim, kim qanaqadir mana bular oyoq kiyim bo'shqaydimi? Oyoq kiyimi bor kim nimaga bo'shqaydi?
Xolos shunaqa bir chiroyli joylarda qoldirib qo'yibdi. Havo mana shunaqa, buncha sovuq, sovuq deb ham bo'lmaydi-ku, sovuqcha lekin. Sharqda shapkada yurmasangiz, ozgina hozir qo'lim ham muzlayapti. Shu asosan hamma joyi yaxshi, yomon emas. Aylansa bo'ladi. Mana shu shunaqa joylarda ham qanaqadir bir chiroyli joylarda, ya'ni mana shunaqa muzdan ham qanaqadir shakllar berib nimadir qilib qo'ygan, qarang bolalarni aylanib, aylantirib yurishiga ozgina yaxshi joylarda. Qorlarga keladigan bo'lsak, hammacha qor bo'libdi. Qanday turibdi mana yana uzoqdan. Uncha yaxshi ko'rinmasa ekan, bir sentri bo'lsa kerak, Dimitrovda. Shu agar Dimitrovga kirmoqchi bo'lsa, mana shu yerlarni ko'rsa ham bo'ladi. Mana bu tarafda nima qiladi? Mesela o burçakta. O bana bu burçakdan pastaya tüşüp getirdi. O şey de filmde sergisi rastlattı. Bana bir yurtayım. Bu büyük insan hemen tanısıyım gerek. Tarık okuya gelirler. Bilerdi. Okuma gelirlerim daha önce bilerdi ama. Bana bir yurtlarda. Amacı kor. Korla tahminen bir metrela busa gerek. Yok da kura yurttu. Numalar. Duvarlıklar. Amacı tozalab. Aylanib yurdi. Ana shunaqa ancha bo'ldi suratga olmaganimizga, video syomka qilmaganimizga. Shunga bitta syomka qilib video qilib qo'yay dedim. Ancha chiroyli joy ekan. Ko'nglingga yoqqan uchun. Shu hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimgadir agar yoqqan bo'lsa xursandman. Shunaqa joylarni ko'rsatganimdan xudo xolasa. Abunadan chiroyli joylarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha ishdan bo'shagan vaqtlar. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.